الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجة وقال الله تعالى في مقام آخر إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال الله تعالى في مقام آخر ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن ذلك لمن الشاهدين والشاهدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم Dunyoda har bir inson xohlaydiki, mana izzatim bo'lsin. Har kim meni izzat qilsin, har kim meni hurmat qilsin. Kecha kunduz insonlar mehnat qilyapti. O'z orom, rohatlarini shu narsaga qurbon qilishyaptiki, menga izzat bo'lsin. İnsanlar meni hurmat qilsin. Shuni esda tutaylik, dunyoda izzat hosil qilishni ikkita yo'li bor. Birinchisi mol, ikkinchisi yaxshi amal. Mol orqali ham inson izzat hosil qiladi. Va yaxshi amal orqali ham inson izzat hosil qiladi. Lekin bu ikkita izzatni farqi bor. Mol bilamiz, vaqtinchalik. Mol arziy narsa. Shuning uchun mol orqali hosil qilinayotgan izzat ham vaqtinchalik va arziy. Yaxshi amal orqali hosil qilinayotgan izzat hamisha va doimiy. Shuning uchun yaxshi amal bu boqiyoti solihatlardan. Albatta yaxshi amal qilishlik uchun insonda oldida ilm bo'lishi kerak. Shuning uchun 100% aniq gap shuki, ilmni molni ustiga juda ko'p ustunligi bor. Ilm bo'lsa inson yaxshi amal qiladi. Mana shu yaxshi amal orqali inson hamisha dunyo oxiratda izzatini hosil qiladi. Valillahil izzatu va li rasulihi va lil mu'minin. Izzat Alloh taolo tomonidan. Inson payg'ambarlarga va inson izzat musulmonlarga. Alhamdulillah. Hammamiz ilm yo'lidamiz. Alloh taolo bizni mana shu ilm yo'li uchun tanlagan. Biz o'z xohishimiz bilan kelmaganmiz. Alloh bizni tanlagan. Biz insonlarni ichida ilm uchun tanlangan insonlar ekanmiz. Allohga shukrlar ado qilishimiz kerak. Chunki Alloh taolo marhamat qilyapti. Summa awrasnal kitab allazina istafayna min ibadina. So'ng biz kitob uchun, Qur'on, Allohning kalomi, ilm uchun o'z bandalarimizni ichidan tanlab oldik. Bundan sizki biz tanlangan insonlarmiz.
izzat yo'lida yurgan insonlar biz. Ilm orqali inson yaxshi amal qiladi. Yaxshi amal orqali Alloh taolo unga dunyo oxiratda izzatini beradi. Nafaqat dunyoda, oxiratda izzatini ham beradi. Bu yo'lni qadr qilaylik. Ilm hosil qilyapmiz. Ilmni juda ko'p sabablar bilan nima? Dunyoni ustiga ustunligi bor. Chunki ilm bu payg'ambarlarning merosi. Va mol dunyo bu Fir'avn qonunlarining merosi. Birinchisi. Ikkinchisi, ilm hosil qilishingiz bilan sizni do'stlaringiz ko'payadi. Mol hosil qilishligingiz bilan sizni dushmanlaringiz ko'payadi. Uchinchisi, ilmni hech qachon o'g'irlay olmaydi. Molni o'g'ri olib ketadi. To'rtinchisi, ilm bu insonni qalbidagi narsa. Qayerga bo'lsangiz, siz bilan birga bo'ladi. Ilmingiz sizni qalbingizda. Qayerga keting, ilmingiz siz bilan birga. Mol insonni katmonida bo'ladi. Bankida bo'ladi. Hamisha birga bo'ladi. Ilm eskirgan singari uni qadri qiymati yana oshib ketaveradi. Chunki olimlarimizni ko'ringlar, ulamolarimiz. Qancha qarigan singari shuncha izzat ko'tarib ketadi. Ba'zi ustozlarimiz bor edi, qariganligi sababli darsxonaga kelisha olmasdi. Talabalar borib boshiga ko'tarib kelishadi. Sinfgacha boshlariga ko'tarib kelishadi. Qancha kitob eskirsa, maxdutalarni bilamiz, maxdutalar. Kitob do'koniga boring, jadid kitoblar arzon bo'ladi. Maxdutalar qimmat bo'ladi. Bundan chiqdiki, ilm qancha eskirsa, uni qadri qiymati oshib ketaveradi. Lekin mol qancha eskirishi bilan uni qadr qiymat tushib ketaveradi. Hozir hamma eshitamiz. Hozirgi 200 lirani bundan 10 yil avval qancha qadr qiymati bor edi. 200 liraga baqqolaga borsangiz so'mkasi to'lib qolardi narsaga. Hozir eshitmay bering. Bundan chiqdiki, mol qancha eskirsa, uni qadri qiymati tushib ketaveradi. Ilm bilan muhabbat qilsak, ilmni muhabbati bilan inson karim bo'lib ketaveradi. Saxiy bo'lib ketaveradi. Qancha ilmingiz ko'paysa, shuncha insonda ichida karimlik sifati topiladi. Qancha molingiz ko'paysa, insonda ichida baxillik topiladi. Baxil bo'lib ketadi o'sha inson. Ilmni qancha xarj qilsangiz, ilmingiz ortib ketaveradi. Ilmni qancha xarj qiling. Kecha kunduz o'qiting. Kecha kunduz mutolaa qiling. Kecha kunduz ilmingizni xarj qilishingiz bilan ko'payib ketaveradi, molni xarj qilishlik bilan ozayib ketaveradi. Ilm insonni qo'riqlaydi. Mol joni izzatini qo'riqlaydi. Lekin mol dunyoyingizni sizni qo'riqlashingiz kerak. Mol dunyoni qo'riqlash kerak bo'ladi. Ilm insonning ichida ojizlik paydo qiladi. Ilm qancha ko'p bo'lsa, insonning ichida ojizlik keladi. Mol qancha ko'p bo'lsa, insonning ichida kibrlik topiladi. Insonda ojizlik topiladi ilm bilan. Qancha daraxtni mevasini ko'ring, mevasi ko'p bo'lishi bilan shoxlari egilib qoladi.
insonni ichida qancha ilm ko'p bo'lsa, shuncha ojizlik topiladi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi vaqt marhamat qiladilar. Va ma abadnaka haqqa ibadatik va ma arafnaha haqqa ma'rifatik. Shuncha ibodat qilishlar bilan birga. Lekin Alloh taoloning oldida nima? Shuni taslim qilishadi. Va ma abadnaka haqqa ibadatik. Ojizlik. Ojizlik. Ha, mol ko'payishi bilan insonni ichida kibrlik topiladi. Nima uchun Fir'avn aytdi? Ana robbukumul a'la. Mol ko'p edi. Kibrligi uchun. Ilm insonda qalbida nur paydo qiladi. Qancha ilmingiz ko'p bo'lsa, qalbingiz munavvar bo'lib ketadi. Ha, molni ko'payishi bilan molning muhabbati kelib, qalbda zulmat topiladi. Farqini ko'ryapsiz? Ilm har holatda molning ustiga ustunligi bor. Shuning uchun Alloh taolo bizni mana shu ilm yo'li uchun qabul qilibdimi? Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Shukr ayting. Ba'zilar aytadi, moling ko'p bo'lsa, dunyoda har bir ishni qila olasan deydi. Eshitganmiz bu gapni. Moling bo'lsa, qo'lingda sho'rva deydi. Urduda bir maqola bor. Boylar aytadi. अगर तुम्हारे पास माल है, तुम शेरनी की भी दूध खरीद सकता deydi. Agar sana oldingda puling bo'lsa, muannas sherni ham sutini sotib olasan deydi. Yana bir maqolasi bor. Sherni ham sutini sotib olasan deydi. Buni degani nima degani? Agar sana puling bo'lsa, dunyoda hamma ishni qila olasan deydi. Hamma yoqda sotib olishing mumkin deydi. Aziz talabalar, aziz ulamolar, bu bir frib. Bu bir yolg'on gap. Ha, ko'p ishni qila olasiz. Lekin juda ko'p ishlar borki, mol dunyo orqali qila olmaymiz. Molimiz bor, lekin qila olmaymiz. Birinchisi, mol orqali siz ko'z oynak sotib olishingiz mumkin. Lekin mol orqali inson basirat ko'z sotib ola olmaydi. Ikkinchisi, mol orqali siz kitoblar sotib olishingiz mumkin. Lekin mol orqali siz ilm sotib ola olmaysiz. Uchinchisi, mol orqali siz yumshoq ko'rpalar sotib olishingiz mumkin. Lekin mol orqali siz uyqu sotib ola olmaysiz. Mol orqali siz chiroyli ko'ylaklar, liboslar sotib olishingiz mumkin. Lekin mol orqali inson o'zini go'zalligini sotib ola olmaydi. Mol orqali siz dorilar sotib olishingiz mumkin. Lekin mol orqali siz sihat salomatlikni sotib ola olmaysiz. Mol orqali siz uyingizga yaxshi bir xodim olib kelishingiz mumkin. Lekin mol orqali bir solih farzand sotib ola olmaysiz. Mol orqali siz insonlarni ta'magarchiligini sotib olishingiz mumkin. Lekin mol orqali inson insonlarni qalbidagi muhabbatni sotib ola olmaydi. Mol orqali inson dunyodagi ba'zi narsalarni sotib olishi mumkin. Lekin oxiratda mol orqali hech narsa sotib ola olmaysiz. Chunonchi Alloh taolo Qur'on Majidda marhamat qilyapti. Yawma la yanfa'u malun va la banun illa man atalloha biqalbin salim. Qiyomat kuni mol bizga hech ish bermaydi. Ilm orqali mol hosil qilishingiz mumkin. Lekin mol orqali inson ilm hosil qila olmaydi. Bundan chiqdiki, biz to'g'ri yo'lda ekanmiz. Allohga shukrlar ado qilishimiz kerak. Bu yo'lni, bu vaqtlarimizni, bu joylarni qadr qilishimiz kerak.
Chunonchi Qur'on Majidda Alloh taolo marhamat qilyapti. Qul la yastavi allazina ya'lamuna vallazina la ya'lamun. Ilmlik insonlar bilan beilm insonlar hech qachon barobar bo'la olmaydi. Balki Qur'on Majidda 7 ta shunaqa maqom bor. Bu bir-biriga barobar teng bo'la olmaydi. Birinchisi, Alloh taolo marhamat qilyapti. Qul la yastavi allazina ya'lamuna vallazina la ya'lamun. Ilmli inson bilan beilm, ilmsiz inson teng bo'la olmaydi. Va boshqa bir joyda Alloh taolo marhamat qilyapti. Qul la yastavil xabisu vat tayyib. Xabis narsa bilan toyib narsa teng bo'la olmaydi. Uchinchi joyda Alloh taolo marhamat qilyapti. La yastavi ashabun nari va ashabul janna. Ashabun nar, ashabul janna teng bo'la olmaydi. Va joyda Alloh taolo marhamat qilyapti. Va ma yastavil a'ma val basir. Ko'r odam bilan ko'zi bor odam teng bo'la olmaydi. Yana bir joyda Alloh taolo marhamat qilyapti. Valaz zulumatu valan nur. Zulumot va nur teng bo'la olmaydi. Valaz zillu valal harur. Soya bilan salqin bilan oftob teng bo'la olmaydi. Va ma yastavil ahya valal amwat. Maut bilan hayot teng bo'la olmaydi. Imom G'azzoliy rahmatullohi alayhi marhamat qiladilarki, mana shu yerda Alloh taolo 7 ta narsani marhamat qildi. Ilm va toyib va jannat va basirat va soya va nur va hayot. Imom G'azzoliy rahmatullohi aytadilarki, bundan maqsad ilm. Uni qarshidagi narsalar jaholat. Bundan chiqdiki, ilmli inson bilan johil inson hech qachon teng bo'la olmaydi. Barobar bo'la olmaydi. Chunki ilm orqali inson amali solih qiladi. Amali solih tufayli Alloh taolo unga hayotun tayyiba, izzatli hayot nasib qiladi. Dunyoda ham oxiratda. Aziz birodarlar, o'zi haqiqiy izzat Alloh taolo payg'ambar alayhissalomlarga bergan. Haqiqiy izzat va doimiy izzat. Dunyo oxirat izzatini Alloh taolo payg'ambarlarga bergan. Chunki payg'ambarlarni Alloh taolo insonlarning ichidan tanlab olgan. Ularga Alloh taolo o'z zoti orqali ilm nasib qilgan. Dunyo dorul sabab, dorul asbab. Payg'ambarlar ham mana shu izzatni ilm sababli hosil qilgan. Payg'ambarlarga ham bu Alloh taolo bu izzatni bergan. Buni sababi nima? Ilm. Ilm. Payg'ambarlar biz uchun bir namuna insonlar. Laqad kana fi rasulillahi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayoti biz uchun namuna. Payg'ambarlarning hayoti biz uchun namuna. Ularning kecha kunduzi biz uchun namuna. Ularga Alloh taolo izzat bergan. Ularga berilgan izzat haqiqiy izzat edi. Ularga berilgan izzat doimiy dunyo oxiratda izzat edi. Ulamolar, tulabolar shularning vorislari. Ularga berilgan izzat ularning vorislariga ham beriladi. Ularga berilgan bu hurmat ularning vorislariga ham beriladi. Shuning uchun bizga ham yetadigan izzat shularning yo'llarini mahkam ushlasak. Shularning sunnati saniyalariga amal qilsak. Shular bizni hayotimizda bir nima namuna ideal insonlar bo'lsa. Ular bizga tashab ketgan ilmlarni hosil qilsak. Payg'ambarlarga berilgan bu izzatga sabab ularga berilgan ilm bo'lgan. Dalil Qur'onul Majid. Qur'on Majidni mutolaa qilaylik. Har bir payg'ambarlarni hikoyalarini o'qiylik-da. Ularning qissalarini o'qiylik-da. Ularga berilgan izzatning sababi
ilmligini bilamiz. Birinchisi, Odam alayhissalatu vassalam. Odam alayhissalatu vassalamni Alloh taolo masjudul malaika maqomini bergan. Alloh taolo hamma farishtalarga hukm qildi, Odamga sajda qilinglar. Demak, Odam alayhissalom masjudul malaika bo'lganlar. Odam alayhissalomni masjudul malaika bo'lishligini sababi nima? Sababi ilm. Alloh taolo marhamat qilyapti. Va allama Adamal asma'a kullaha. Biz Odam alayhissalomga har bir shayni ilmini ato qildik. Mana shu ilm ato qilishligi bilan farishtalardan o'tib ketdilar. Va farishtalarga Odam alayhissalomga sajda qilishga Alloh taolo buyurdi. Sababi nima ekan? Ilm. Mana shu yerda bir nuqta chiqadi. Nuqta. Demak, ashyolarni ilmini berishlik bilan Odam alayhissalom masjudul malaika bo'libdilar. Demak, bir odam agar Alloh taoloni ismlarini yodlasa, Alloh taoloni ismlarini ma'rifatini hosil qilsa, ana shu insonga Alloh taolo qanchalar izzat berishini bilib qo'ying. Shaylarni nomini bilishlik bilan masjudul malaika bo'lgan inson agar Alloh taoloni ma'rifatini, Alloh taoloni ismi, asmo-i husnalarini yodlasak, bilsak, amal qilsak, muhabbat qilsak, Alloh taolo qanchalar izzat berishini bilib qo'yaylik. Davud alayhissalom. Davud alayhissalomga Alloh taolo dunyoni podshohligini berdi. Din dunyoni podshohligini berdi. Davud alayhissalomga bu podshohlik berishligini sababi nima? Alloh taolo o'zi Qur'on Majidda marhamat qilyapti. Va allamnahu sana'ata labusin lakum. Davud alayhissalomga biz va allamnahu, Alloh taolo ilmni o'zini tomoniga nisbat qilyapti. Biz Davud alayhissalomga ilm berdik. Mana shu ilm sababli Davud alayhissalomga Alloh taolo dunyoni podshohligini berdi. Davud alayhissalomning farzandi Sulaymon alayhissalom. Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga shunaqangi bir saltanat, shunaqangi podshohlik berganki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qilyaptilar. Sulaymon alayhissalomga berilgan bu podshohlik, bu saltanat na avvalgilarga berilgan, na keyingilarga beriladi. Shunchalik nima podshohlik berilgan. Faqat insonlarni ustiga podshoh emaslar ular. Ular insonlarga ham podshoh edi. Ular jinlarga ham podshoh edi. Ular hayvonlarga ham podshoh edi. Ular havodagi parandalarga ham, quruqlikda bo'lsin, suvda bo'lsin, har bir jonli zotlar borki, ularning podshohligi bor. Baxshiylar bo'lsin, baxshiy jonivorlar bo'lsin. Sulaymon alayhissalomga bu izzat, bu maqom, bu martaba hosil bo'lishligining sababi ilm bo'lgan. Alloh taolo Qur'on Majidda marhamat qilyapti. Sulaymon alayhissalom o'zlari marhamat qilyaptilar. Ya ayyuhannas ullimna mantiqat tayr. Ullimna mantiqat tayr. Ullimna, Alloh taolo menga ilm berdi. Alloh taolo bizga ilm ato qildi. Malika Bilqisning voqeasi bor Qur'onda. Malika Bilqisni qavmining ustiga g'alaba qozonishligining sababi ullimna mantiqat tayr. Alloh taolo berilgan ilm orqali. Ilm insonda nima? Dunyo oxiratda izzatini hosil qilishga zariya, sabab bo'ladi. Yusuf alayhissalom. Yusuf alayhissalatu vassalam. Bu kishining voqealarini qayta eshitganmiz. Yusuf alayhissalomga ilm hosil qilishlaridan avval Misrni bozorlarda sotilayotgan inson edi. Misrni bozorlarda qul bo'lib sotilayotgan inson edi. Yusuf alayhissalomga insonlar nima pul tikishyapti.
Yusuf alayhissalomni sotib olishlik uchun insonlar kelayotgandi. Yusuf alayhissalom bozorda sotilayotgan inson edi. Qul bo'lib sotilyapti. Chunonchi Alloh taolo Qur'on Majidda marhamat qilyapti. Valamma balagha ashuddahu va ataynahu hukman va ilma. Yusuf alayhissalom vaqtiki nima? Yigitlik vaqtiga yetdilar. Va u kishiga biz ilm ato qildik. Ana Yusuf alayhissalomga ilm ato, ilm hosil qilganlardan keyin ana shu Misrda sotilayotgan bir qul ilm sababli nima bo'ldi? Mana shu Misrga vazir bo'ldilar. Va so'ngra mana shu Misrga podsho bo'ldilar. Buni sababi nima bo'lgan? Ilm bo'lgan. Ilm bo'lgan. Shuning Misrning podshosi tush ko'rdi. Shuni tabirini hech kim ayta olmadi. Podshoni tushini, tabirini Yusuf alayhissalom aytdilar. Va tabir aytilgandan keyin podsho ham bildiki, bizni bu qiyinchilikdan, bu qurg'oqchilikdan chiqaruvchi faqat bir inson bo'lsa, mana shu xolos. Mana shu inson xolos. Chunonchi Alloh taolo Yusuf alayhissalomga tushlarni, tabirini aytadigan bir ilm ato qilgan. Va kazalika yajtabika robbuka va yuallimuka min ta'wil ahadith. Alloh taolo tushlarni, tabirini aytadigan ilm nasib qilgandan keyin Yusuf alayhissalomga vaj'alni ala khazainil ard, Misrni vaziri qilib tayinladi Alloh. Vaziri xazona bo'lish va so'ngra Misrga podsho bo'lishligining sababi nima bo'ldi? Dunyo oxiratda izzatini hosil qilishlikka sababchi nima bo'lyapti? Ilm bo'lyapti. Ilm bo'lyapti. Ilm bo'lyapti. Isa alayhissalom, Alloh taolo Isa alayhissalomga izzat nasib qildi. Va onalariga berilgan tuhmatni yolg'onga chiqardilar. Isa alayhissalomga bu izzat qayerdan hosil bo'ldi? Buning sababi nima bo'lgan? Alloh taolo Qur'on Majidda marhamat qilyapti. Va yuallimuhul kitaba val hikmata vat tavrata val injil. Isa alayhissalomga biz kitob va hikmat va Tavrot va Injilni ilmini ato qildik. Mana shu ilm orqali Isa alayhissalomga Alloh taolo dunyo oxiratni izzatini nasib qildi. Alloh. Hizr alayhissalatu vassalam. Ba'zi mufassirlarimiz u kishini payg'ambarlardan hisobladi. Ba'zilar avliyollohdan. Nima bo'lgan holatda? Sura Kahfda voqeasida bilyapmizki, Hizr alayhissalatu vassalam o'sha vaqtni payg'ambarini ustiga ustozlik qilyaptilar. O'sha vaqtni payg'ambari Jalilul Qadar payg'ambar Musa alayhissalom ham u kishining oldiga nima? Ilm hosil qilish uchun boryapti. Shu Musa alayhissalomga ustozlik qilyaptilar. Bu maqom, bu izzat, bu martaba nima orqali berilgan? Shu ilm orqali. Chunonchi Alloh taolo Qur'on Majidda marhamat qilyapti. Favajada abdan min ibadina ataynahu rahmatan min indina va allamnahu min ladunna ilma. Hizr alayhissalomga biz ilm ato qilgandik. Mana shu ilm orqali mana shuncha maqom biz ato qilgandik. Hattoki o'sha vaqtni Jalilul Qadar payg'ambarga ham ustozlik qilyapti. Sayyidul avvalin val axirin Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga avvalin va oxirinni ilmini berdi Alloh taolo. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bu maqom, bu martaba dunyo oxiratda payg'ambarlarning imom. Dunyo oxiratda bu izzati payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ilm orqali yetishdi. Chunonchi Alloh taolo Qur'on Majidda marhamat qilyapti. Va allamaka ma lam takun ta'lam va kana fadlullohi alayka azima. Va allamaka ma lam takun ta'lam. Biz sizga ilm ato qildik. Siz ustingizga bizning nima? Fazlimiz juda ko'p. Mana shu ilm orqali Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga dunyo oxiratda izzatini nasib. O'qib boravering payg'ambarlarning qissasini.
Har bir payg'ambarlarga bu berilgan izzat, bu maqom, bu martaba, bu Allohga qurb ilm orqali yetishgan. Shuning uchun aqlli inson nima qilish kerak ekan? Izzat hosil qilmoqchimi bir inson? Dunyo oxiratda izzatini hosil qilmoqchimi? Ilm hosil qilish kerak. Ilm hosil qilish kerak. Ilm hosil qilish kerak. Sufyan Suriy rahmatullohi alayhi shuning uchun aytganlar. Sufyan Suriy rahmatullohi alayhi aytganlarki, agar bir insonda niyati sahih bo'lsa, tolibi ilmlikdan boshqa bir narsa afzal emas. Niyatimiz sahih bo'lsa, tolib ilmdan ko'ra yaxshiroq bir kasb, yaxshiroq bir narsa yo'q. Ilm bu nur. Ilm bo'lsa inson har bir narsani biladi. Shuning uchun bizni mashoyihlarimiz aytadi, agar manzilni bilsa, insonni oldida cho'loq eshagi bo'lsa ham o'sha manzilga yetkazadi. Nimaga manzilni biladi? Agar bir inson o'z manzilini bilsa, uni cho'loq eshagi ham uni manziliga yetkazadi. Bir odam o'zini boradigan manzilini bilmasa, uni oldida yaxshi bir kuchli, semiz oti bo'lsa ham manziliga yeta olmaydi. Chunki insonda oldida ilm bo'lsa, ilmdan murod shariat ilmi, ilmdan murod Qur'on, hadis ilmlari bo'lsa, inson manzili maqsudiga yetadi. Nimaga? Ilm unga nima? Nur. Ilm unga ko'rsatadi yo'l. Al-ilmu nurun, Imom Malik rahmatullohi aytganlar. Al-ilmu nurun. Bundan chiqdiki, jaholat nima ekan? Zulmat ekan. Alhamdulillah, Alloh taolo bizni ilm yo'liga qabul qildi. Bunga shukrlar ado qilaylik. Alloh taologa hamd va sanolar aytaylik. Mana shu olayotgan ilmimiz bizga qachon foyda beradi? Qachonki shu ilmimizga amal qilsak. Mana shu chiroq bizga qachon foyda beradi? Qachon chiroqni yoqsak. Ilmimiz bizga foyda beradi qachonki shu ilmimizga amal qilsak. Nimaiki o'qiyapmiz, nimaiki eshityapmiz, nimaiki mutolaa qilyapmiz, o'rganyapmiz, amal qilishlik niyati bilan qilaylik. Alhamdulillah, Alloh taolo bizga birinchi qadam ilm hosil qilishni nasib qildi. Endi ikkinchi qadamimiz nima ekan? Shu ilmimizga amal qilishligimiz. Hozir o'qib olaveray, hozir bilib olaveray, keyinchalik amal qilamiz deyishlik, bu shaytoniy firib, bu nafsoniy firib. O'sha vaqt darsga kiramiz, o'sha vaqt darsda o'tiramiz, o'sha vaqt suhbatlarda o'tiramiz. Niyatimiz shu o'qigan, eshitgan, bilganlarimizga amal qilishlik bilan. Shuni bilaylik. Ilm amal bilan bo'lsa, bu ilm. Ilm bo'lib, agar amal bo'lmasa, uni ma'lumot deyiladi. Bu ilm emas. Bu ma'lumot. Shuning uchun Muhammad Taqiy hafizahullohning otalari Muhammad Shafiy rahmatullohi alayhi, muftiy azam Pokiston, Muhammad Shafiy rahmatullohi alayhi bir kun talabalardan so'rabdilar. Ilm nima degani? Ilm degani nima degani? Talabalardan so'rabdilar. Bir talib ilm aytdiki, Hazrat, ilm degani bilmoq. Bir talib ilm aytdiki, Hazrat, ilm degani o'rganmoq. Bir talib ilm aytdiki, ilm degani bu nur. Bir talib ilm aytdiki, ilm degani nima? Bir narsadan fahm qilmoq. Har bir talib ilm har xil javob berdi. Hazrat, ilm degani bu. Hazrat, ilm degani bu. Taliblar javob bergandan keyin bir talib ilm aytdiki, Hazrat, o'ziz ayting, ilm degani nima degani? Hazrat, o'ziz ayting. Shunda Hazrat Muhammad Shafiy rahmatullohi aytgan ekanlarki, farzandlarim, ilm degani shunday bir nurki, ilm degani shunday bir nurki,
uni hosil qilgandan keyin inson amal qilishdan o'zini tiya olmasa. Tushundingmi? Ilm hosil bo'lgandan keyin qachongacha unga amal qilmaguncha inson nima? Xotirjam bo'la olmasa. Ya'ni ilm hosil qildimi, o'sha vaqt amal qilsa o'sha ilm. Shuning uchun bizning mashoyixlarimiz aytadi, ilm hosil qilgandan keyin ilm hosil qilinyaptimi, o'sha ilm amalni eshigini taqillatadi. Agar ochilsa, ilm o'sha amal bilan qoladi. Agar ochmadimi, ilm ketib qoladi. Ilm bilan amal ajralib qoladi. Ilm hosil qilyapmizmi? Amalni eshigini taqillatyapti. Ochishimiz kerak. Amal qilishimiz kerak. O'qiyapmiz, g'iybat qilishlik zinodan ko'ra kattaroq gunohmi? O'sha vaqt zino nimadan? G'iybatdan o'zimizni saqlaylik. Yolg'on gapiruvchilarga Allohning la'nati deyildimi? Yolg'on gapirishdan o'zimizni tiyaylik. Chaqimchilikdan, hasad qilishdan, tama qilishdan, hirs qilishdan, bir-birimiz bilan adovat, dushmanlik qilishdan, bu narsalarni qilma deyaptimi, shari qilmasimiz. Buni o'qiyapmiz, eshityapmiz, bilyapmiz. O'sha vaqt labbayk va sa'dayk. Sami'na va atona. Amalga tushaylik. Qarang, Qur'on Majidda Alloh taolo beamal ulamolarni Alloh taolo eshakka o'xshatyapti. Beamal pirlarni Alloh taolo itga o'xshatyapti. Qur'on Majidda. Chunonchi Bani Isroilni beamal ulamolarni suratul Jumada Alloh taolo nima deyapti? Masalul ladzina hummilut tavrata thumma lam yahmiluha kamathalil himar. Beamal ulamolarning misoli eshakka o'xshaydi. Kitoblarni ustiga yuklab olgan, lekin amali yo'q. Kitob ustida, lekin qalbida hech narsa yo'q. Kitob ustida, lekin o'zini nimasida, vujudida uni nimasi yo'q, asari yo'q. Bal'am Ba'ur juda katta bir olim edi. O'z vaqtida juda katta pir edi. Lekin Musa alayhisalomga qarshi turdi. Bal'am Ba'ur o'sha beamal pirga Alloh taolo nima deyapti? Famathaluhu kamathalil kalb. Itga o'xshaydi bular. Alloh taolo shunaqa bo'lib qolishdan bizni saqlasin. Ilm olyapmizmi? Ikkinchi qadamimiz nima ekan? O'sha ilmimizga o'sha vaqt amal qilishimiz. Shaytonning firbiga, nafsni xohishga tushib qolmaylik. Biz Allohning yo'lida chiqqan insonlarmiz. Bizi qadamlarimizni ostiga farishtalar o'zlarini qanotlarini yozyapti. Maşallah. Allohning nazdida biz mukarram, bir musharraf insonlarmiz. Bir mamlakatda podshosi kelib bo'lsa, ta o'sha samolyotdan ta ayvongacha nima qilishadi? Qizil gilam yo'q, oyog'ining ostiga qizil gilam. Nima uchun? Uni hurmati uchun. Uni ikrom qilishlik uchun. Biz Allohning yo'liga chiqibmiz. Man xarja fi talabil ilm fakannama xarja fi sabilillah hatta yarji'a. Allohning yo'lida chiqibmiz. Allohning yo'lida chiqqanligimiz sababli Alloh bizni ikrom, izzat, musharraf qilish uchun farishtalar bizni oyog'imiz ostiga nima? Qanotlarni yozishadi. Alloh. Farishtalarning qanotida ustida yurgan insonlar sizlar. Ilm o'sha vaqt foyda berar ekan bizga, qachonki o'sha ilmimizga amal qilsak. Uchinchi qadamimiz o'sha qilayotgan amalimizda ixlos bo'lsa. Ixlos. Qilayotgan amalimiz xolis livajhillahi taala. Alloh uchun bo'lsa. Nima uchun kelding bu yerga? Ilm hosil qilish uchun. Allohning rozisini topishlik uchun. Nima uchun namoz o'qiyapsiz? Allohni rozi qilishlik uchun. Nima uchun Qur'on o'qiyapsiz? Allohni rozi qilishlik uchun. Nima uchun haj umra qilyapsiz? Allohni rozi qilishlik uchun. Nima uchun bu sadaqatni, zakotlar beryapsiz? Allohni rozi qilishlik uchun.
Nima uchun ota-onangizga xizmat qilyapsiz? Allohni rozi qilish uchun. Nima uchun ustozingizni xizmatini qilyapsiz? Allohni rozi qilish uchun. Nima uchun qo'shnilaringiz bilan juda yaxshi muomala qilyapsiz? Alloh rozi bo'lsin. Har bir ishimiz Allohning rizosi uchun. Buni ixlos deydi. Shu yerda yurishimiz, shu yerda yotishimiz, kecha kunduz mana shu yerda o'tyaptimi? Mutolaamiz, darsimiz, ibodatlarimiz, muomalotlarimiz hammasi Allohning rizosi uchun bo'lsin. 3 ta narsa bizga berilsa, Allohdan buni so'rashimiz kerak. Bu so'raydigan narsa. Alloh taoladan ilmi nafi so'raylik. Allohdan ilmi nafi. Ilmi nafi deb nima gapirgan? Ilmi nafi deb o'sha ilmimizga o'sha vaqt amal qilayotgan bo'lsak. O'sha mavqega, o'sha ilmni, o'sha mavqeda o'shanga amal qilsak. Buni ilmi nafi deydi. Hammamiz bilamiz tahoratxonaga kirayotganda nima duo qilishni. O'sha yerga borganimizda duo esimizga tushyaptimi? Duoni o'qib kelyapmizmi? Sizga o'sha ilmi nafi ekan. Chiqqandan keyin bilamiz nima duo o'qishlikni. Chiqishimiz bilan o'sha duoni o'qiyapmizmi? Ha, u ilmi nafi Alloh sizga ato. Ovqat yeyishdan avvalgi duo. Ovqat yeb bo'lgandan keyin duo. Masjidga kirish duosi, masjiddan chiqish duosi. Uxlayotgandan avvalgi duo, uyqudan turgandan keyin duo. Har mavqaning o'zining duolari bor. O'sha mavqada duo esimizga tushyapti. Shuni o'qishim kerak. Shu masnun duo. O'qiyapmizmi? Ha, ilmi nafi Alloh taolo. Muomalalarimizda bilamiz. Hammasi fiqh kitoblarini o'qiyapmiz. O'sha muomalalarimizda o'sha narsalar, o'sha masoillar esimizga tushib, muomalamizni zo'r qilib qo'yapmizmi? Ha, ilmi nafi Alloh taolo. Allohdan ilmi nafi so'rashimiz kerak. Ilmi nafi o'sha amali solihga olib boradi. Amali solihimiz faqat nima uchun bo'lsin? Alloh uchun bo'lsin. Demak, biz ichimizda ilm, amal, ixlos bo'lsa, bu faqat kitobdagi nima? Bu naqshi nigor bo'lmas ekan u. Kitobdagi faqat bu naqshi nigorlar emas. Insonga Alloh ilm, amal, ixlos nasib qildimi? Ana shu ilm o'sha insonning ichida quvvat, bir toqat olib kelar ekan. Faqat kitobdagi narsa bo'lmaydi keyin. O'sha inson boshqa insonlardan ko'ra ruhoniy kuchli bo'lar ekan. Ruhoniy kuchli, toqatli bo'lar ekan. Ana shu insonni muhabbatini keyin Alloh taolo insonlarni qalbiga tashlaydi ekan. Ana shu inson qilgan duosini Alloh qabul qiladi. Nafaqat insonlar muhabbat qiladi unga. Unga keyin koinot unga nima? Tobe bo'lib qoladi. Allohu akbar. Koinotda har bir narsasi o'sha odamning ishorasi bilan bo'ladi, yo'q bo'ladi. Ilm, amal, ixlos bo'lsa, insonning ichida quvvat, bir toqat topiladi. Dalil Qur'oni Majid. Sulaymon alayhisalom o'zining mushirlariga aytdi. O'sha parlamentdagi odamlarga aytdi. Ya ayyuhal malav. Ey parlamentdagilar, Malka Bilqisni arshini, taxtini kim olib keladi? Kim olib keladi? Shu parlamentda o'tiradiganlardan kim? Qala ifritun minal jin. Sulaymon alayhisalom insonlar va jinlarga podsho edi-da. Hozir aytib o'tdik. Qala ifritun minal jin. Ifrit degani jinlarning eng kattasi. Ifrit degani nima? Jinlarning eng kattasi, eng kuchli, eng toqatli edi. Qala ifritun minal jin ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Hazrat, siz mana shu majlisdan turishingizdan avval uni taxtini men olib kelaman dedi. Men kuchliman dedi. Sulaymon alayhisalom aytdilarki, yo'q, kech bu dedi. Bundan ham avvalroq kim olib keladi dedi.
ana shu parlamentda mashikka g'o'r qilaylik. Mashikka nima tavajjuh qilaylik. Ana shu yerda o'tirganlardan biri aytdi. فقال الذي عنده علم من الكتاب قال الذين عنده علم من الكتاب ana shu yerda o'tirganlardan ilmli bir shaxs bor edi. قال الذين عنده علم من الكتاب ana shu parlamentda o'tirganlarning ichida bir ilmli shaxs bor edi. Ana shu shaxs turib aytdiki, ana atiga bihi qabla an yartatta ilayka tarfuk. Hazrat, undan avval kerakmi? Siz ko'zingizni yumib, ochginizgacha olib kelaman dedi. Sulaymon alayhisalom yumib, shuni ochaverlar. Falamma ra'ahu mustaqarran indahu qala hada min fadli robbi. Shuni ochib ko'rsalar, taxt yonida turibdi. Hada min fadli robbi. Qala allazina indahu ilmun min al-kitab. Bu ishni kim qilib ko'rsatdi? O jinlar ham qilolmagan ishni ilmli odam qilib ko'rsatdi. Bundan chiqdiki, bir insonning ichida ilm bo'lsa, amal bo'lsa, ixlos bo'lsa, Alloh taolo faqat bu kitobdagi bu narsalar emas, u narsa insonning ichida bir quvvat, toqat Alloh nasib qilar. Faqat insonlar emas. Uni ishorasiga koinotdagi har bir narsa tobe bo'lib qoladi. Allohu akbar. Hazrat Umar ibn Xattob radhiyallohu ta'ala anhu. Hazrat Umar ibn Xattob radhiyallohu ta'ala anhu ilm sahibi ilm edilar. Amali solih va ixlosli inson edilar. Ko'rinishdan o'zlari bir faqirona hayot kechirardilar. Lekin u kishini qalbida ilm, amal, hayotlarida ixlos bor edi. O'sha vaqtdagi katta podsholarni ham taxti, ularni toji bo'lsin, u kishini oyog'ini ostiga kelardi. O'sha vaqtdagi super toqat podsholar, qaysari Kisrolar ham Umar ibn Xattobni ismini eshitsa qaltirashar. Ko'rinishda nima? Bu faqirona hayot edi. Qanday faqirona hayot edi u kishiniki? Allohu akbar. Baytul Muqaddasni fath qildilar. Baytul Muqaddasni fath qildi Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu. Baytul Muqaddasni kalitini o'sha vaqtdagi odamlar, nasroniylar aytdiki, Baytul Muqaddasni kalitini sizlarni sardorlaring kelsa beramiz dedi. Nimaga? Bizning kitobimizda sizlarni sardorlaring nimasi bor? Naqshasi bor. Qana insonligini bizning kitoblarda yozilgan. O'sha sardor kelsin, o'sha boshliqlaring kelsin, keyin Baytul Muqaddasni kalitini beramiz. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu shu kalitni olish uchun keldilar. Madina Munawvaradan Baytul Muqaddasga. Qaysi holatda keldilar? Ustilaridagi kiyimda nima vardı? Yamaq bor edi. Ustilariga kiyib olgan libosda teridan yamaqlari bor edi. Tuyani ustiga ketyaptilar. Bir masofagacha u kishi tuyani ustida. Uni qullari tuyani arg'amchisini ushlab ketyapti. Bir necha masofadan keyin qul tuyaga minyapti. U kishi tuyani arg'amchisini ushlab ketyapti. Bormi shunaqa podsho? Baytul Muqaddasga kirib kelgan vaqtlarida navbat qul tuyani ustida edi. Hazratni qo'lida tuyani arg'amchisi edi. Shu holatda Baytul Muqaddasga kirib keldilar. O'sha vaqtdagi nasroniylar ko'rdiki, u kishining libosini, yamaqlari bor. Qul tuyani ustida. U kishi quliga xizmat qilib nima Baytul Muqaddasga kirib kelyapti. Fatih bo'lgan holatda. Musulmonlarni Amirul Mu'minin, xalifa bir inson Baytul Muqaddasga kirib kelyapti. Nasroniylar ko'rdiki, ha, o'sha narsa bizning kitoblarimizda yozilgan, o'sha mushobihat, o'sha sifatlar bilan ekan bu kishi deb shuni kalitni u kishini qo'lga berishdi. O'sha vaqtdagi
Podsholar ham u kishini nomini eshitsa nima? Qalblari titrardi. Bu kishiga bu maqom, bu martaba, bu rob, bu dabdaba ilm orqali berilgan. Ilm, ilmiga amal va ixlos orqali berilgan. Shu 3 ta narsa bor ekan. Aziz tulobar. Ana endi u kishi nima? Nafaqat Amirul Mu'minin, nafaqat Xalifai Muslimin. U kishini ishorasi bilan havolar ham, yerlar ham, suvlar ham, o'tlar ham u kishiga nima edi? Tobe edi. Alloh. Bir joyga qo'shin jo'natdilar. Lashkar jo'natdilar. Lashkarlar bir joyda urushyapsa, dushmanlar tog'ning orqasidan lashkarga hujum qilaman deb poylab turishganda Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu juma namozini o'qitishlik uchun minbarga chiqib, shuni ko'rdilar. Masofa juda ham uzoq. Masofa juda uzoq. Lekin Alloh taolo u kishiga nima? Ilhom qildi. Ana shu minbarda turgan holatda aytdilar: "Ya sariyatu al-jabal, ya sariyatu al-jabal, ey lashkarlar, hushyor bo'linglar, tog'ning orqasidan dushman kelyapti" degan ovozlarini havo yetkazib bordi o'sha lashkarga. Havo u kishining ovozlariga tobe bo'lyapti. Ya sariyatu al-jabal. O'sha lashkar, o'sha qo'shindagi hammasini qulog'iga, ya lashkarning sardoriga Hazrat Umarning ovozlari yetib keldi, o'zlari hushyor bo'ldi, fath nasib bo'ldi. Koinot havosi u kishiga tobe. Bir kun Madina Munavvarani ko'chasida yursalar, Madina Munavvaraga zilzila bo'ldi, zilzila. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bildilarki, zilzila bo'lyapti. O'sha joyda turib, oyoqlarini ko'tarib yerga bitta urdilar. Oyoqlarini ko'tarib yerga bir urib aytdilarki: "Ey yer, seni ustingda Umar adolat qoyim qilmadimi? Nimaga zilzila bo'lyapsan?" dedi. O'sha vaqt Madinaning zilzilasi shuna to'xtadi. Hozirgacha Madina Munavvaraga zilzila bo'lgan yo'q. Ey yer, seni ustingda Umar adolat qoyim qilmadimi? Nimaga zilzila bo'lyapsan? To'xta dedi. O'sha vaqt to'xtadi. Yerga hukm o'tyapti. Hazrat Umarga xabar keldiki, Madinadan tashqaridan bir o't Madinaga qarab kelyapti. Bir tog'dan bir o't chiqibdi, Madinaga qarab kelyapti. Hazrat Umar sahobalardan bir sahoba Tamim Dori radhiyallohu anhu chaqirib aytdiki, "Boring ayting. Umar aytayapti o'tga. Chiqqan joyingga qaytgin" dedi. "Boring ayting" dedi. Tamim Dori radhiyallohu anhu borib, ro'mollarini qamchi qilib o'tga uryaptilar. Madinaga kelayotgan o't qaytib ketib, o'zining mahrajiga kirib ketdi. O'tga hukmlar o'tyapti. Misr fath bo'lgandan keyin musulmonlarni qo'shnini o'sha sardor komandiri Hazrat Umarga xat yozyapti. Hazrat, Misrda bir Nil daryosi bor ekan. Qachongacha shu Nil daryoga bir yosh qizni agar qurbonlik qilib tashlamaguncha Nil daryosi suvi yurmas ekan dedi. Qachongacha bir yosh qizni qurbonlik qilib tashlashlik kerak ekan. Ularning odatlari shu ekan deb xat yozdi. Hazrat Umar o'sha xatni orqasini qilib unga xat yozyapti. Xatda nima yozyapti? Xat yozib jo'natdilar Misrga. Aytdilarki, xat yozdilarki, xatga qarang, xatda yozyaptilar: "Ey Nil, agar sen o'z xohishing bilan oqadigan bo'lsang, oqma. Agar Allohning hukmi bilan oqadigan bo'lsang, oq. Senga Umar bin Xattob hukm qilyapti" deb yozib, nuqta qo'yib jo'natdi. Xat yetib bordi, o'qishdi, xatni Nilga tashlashdi. Daryoga tashlashdi. O'sha vaqtdan beri Nilda suvi to'xtagan yo'q. Nilda bu to'lqinlari, bu suv oqishlari Hazrat Umarni azamatini ko'rsatyapti. Bu degani nima degani? Hozir aytdik-a. Ilmimiz bor. Ana shu ilmimizga amal qilsak va amalimizda ixlos bo'lsa, bu faqat kitobdagi narsalar bo'lmas ekan. Insonning hayotida
insonda ruhoniy, jismoniy bir toqat, bir quvvat Alloh taolo nasib qilar ekan. Ana shu quvvat, ana shu toqat orqali ibodat qilishligi oson bo'lib qoladi. Ana shu quvvat, ana shu toqat orqali Alloh taolo koinotda har bir narsasini unga tobe qilib qo'yadi. İnsanlarning qalbida ana shu insonga bir hurmat, bir izzat Alloh taolo nasib qiladi. Ana shu orqali keyin insonga Alloh taolo dunyo oxiratda izzatini Alloh nasib qiladi. Yana o'sha gap. Har bir inson o'z hayotida izzatli bo'lishni xohlaydi. Va bunga biz kecha kunduz mehnat qilyapmiz. Dunyoni izzatini hosil qilishlikning ikkita yo'li bor ekan. Birinchisi mol orqali, ikkinchisi yaxshi amal orqali. Mol orqali topilayotgan izzat bu vaqtinchalik orziy. Yaxshi amal orqali topilayotgan izzat doimiy va hamisha, nafaqat dunyoda, Alloh taolo oxiratda ham izzat beradi. Shuning uchun hamisha yaxshi amal qilishga harakat qilaylik. Ilmlarimizga amal qilishga harakat qilaylik. Qilayotgan har bir ishimiz faqat Alloh uchun. Man ahabba lillah va abghaza lillah va ata lillah va mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Nima qilyapmizmi? Alloh uchun. Allohning rizosi uchun. Birov bilan muhabbat qilyapmizmi? Alloh uchun. Birovga yomon ko'ryapmizmi? Alloh uchun. Birovga bir narsa beryapmizmi? Alloh uchun. Dunyodagi maqsadimiz Allohni rozi qilishlik. Allohni rozi qilishlik mana shu yo'l bilan bo'ladi. Amallarimizda ixlos bo'lsin. Shu kungacha qilgan xatolarimiz, gunohlarimiz bo'lsin, Allohdan tavba qilaylik. Sidqi dildan Allohdan tavba qilaylik. Bundan keyin hayotimiz faqat ey Alloh, sen yaxshi ko'rgan amallar bo'lsin. Ey Alloh, bundan keyin qiladigan amallarimiz faqat sen uchun bo'ladi. Ey Alloh, men ilm hosil qilgani kelganman, Alloh meni ilmimga ilmi nofi ato qilgin. Men payg'ambarlarning varisi bo'lgan uchun keldim men. Bu emaski, ilm hosil qilyapmiz, bizdan shunaqangi bir gunoh bo'lib qolmasin, shunaqangi bir xato bo'lib qolmasin, shunaqangi bir ayib bo'lib qolmasinki, insonlar bizga ishora qilib, ilmlilar ham shu ishni qilyapti demasin. Ilmlilar ham shunaqa ekan demasin. Ilm olgandan keyin shu ishni qilsang, ilm olishlikda nima keragi bor demasin insonlar. Ilm yo'lda yurganlarga farishtalar nima qilyapti? Duo qilyapti. Ilm yo'lda yurganlarga osmondagi parandalar, qushlar duo qilyapti. Ilm yo'lda yurganlarga daryo, dengizdagi baliqlar duo qilyapti. Hech qachon inson gunoh qilib izzatli hayot kechira olmaydi. Buni hech qachon esimizdan chiqarmaylik. Gunoh ish qilsak-ku, gunoh yo'lda yursak-ku, Alloh bizga izzat nasib qilsin, bu bo'lmagan gap bu. Bu bo'lmagan gap bu. Vaqtinchalik ko'rinishdan izzat, lekin xoru zillatdan boshqa narsa emas. Tavba qilamiz. Mana shu majlisdan turishdan avval Allohning huzurida tavba qilamiz. Shu kungacha qilgan ilmlarimga amal qilmaganligimiz uchun, bilganlarimga amal qilmaganligimiz uchun, bu xato, gunoh qilganligimiz uchun kecha kunduz bo'lsin, bilib bilmay bo'lsin, sag'ira kabira bo'lsin. Ey Alloh, men tavba qilaman. Sendan kechirim so'rayman. So'raylik Alloh taolodan. Hamisha istig'for bilan yuraylik. Hamisha Allohga ruju qilgan holatda yuraylik. Alloh kechirguvchi zot. Bir onani ko'rganmiz uyimizda. Kichkina farzandi bo'lib, onasini olib kelib bir narsani so'raydi. Onasi bergisi yo'q. Uni orqaga suradi. Bola yana kelib so'raydi. Ona aytadiki, yo'q albattan deydi. Bermayman deydi. Ketmatdan o'g'lim deydi. Bola biladi, kichkina bola biladiki, ana shu narsa onamda bor. Onamdan boshqa hech kim bera olmaydi deydi. Shuni biladi u. Onasi haydasa ham yana kelaveradi. Qattiq urib, bir vaqt urib yuboradi ham. Bor ketdi deydi. Bola yig'laydi.
Yig'lagandan keyin ham yana onasini etagini ushlab oladi. Ona bering deydi, ona bering deydi. Bermayman, bor ket, necha marta aytdim deb haydab yuboradi. Yo, ona bering deydi. Bering dedi. Biladiki onam beradi. Biladiki meni yig'imga onam chidolmaydi deydi. Beradi deydi. Onasi bir necha marta haydagandan keyin bola ketmaydi, etagini ushlab yig'lab turgandan keyin ona nima qiladi? Bolasini ko'tarib nima? Bag'riga bosadi. Bag'riga bosadi. Yuzidan o'padi. O'sha aytgan narsasini beradi. Alloh taolo mana shunday onalardan ham ko'p o'zining bandasini muhabbat qilguvchi zot u. Nimaga biz Alloh taoladan so'ramaylik? Ya Alloh menga ilmi nofi ato qilgin. Ya Alloh, men shu yerda vaqtimni o'tkazyapman, o'zimni yoshligimni, o'zimni shu javonligimni, o'zimni kuch, quvvatimni, vaqtimni shunga sarf qilyapman. Ya Alloh, menga ilmi nofi ato qilgin. Ya Alloh, men ilmimga amal qiladigan, menga amal solih ato qilgin. Ya Alloh, meni ilmlarimga, meni amallarimga ixlos paydo qilgin. Ya Alloh, bergin. Alloh bergin deydi, Alloh beradi. Alloh beradi. So'raylik Allohdan. Qur'on hadislarning xulosasi shuki, biz Allohga ruju qilaylik. Shu ilmlarimizning xulosasi shuki, Allohni rozi qilaylik. Alloh rozi bo'ladi. Dunyoda eng tez rozi bo'ladigan zot bu Allohning zoti. Tez rozi bo'ladi. Qur'onda Alloh taolo qayta aytyapti. Men bandalarimga zulm xohlamayman. Men bandalarimga zulm xohlamayman. Men bandalarimga zulm xohlamayman. Men bandalarim bilan muhabbat qilaman deydi. Muhabbatning taqozosi shuki, Allohdan so'raylik, Allohga ruju qilaylik. Ilmimizga amal qilishlikka harakat qilaylik. Alloh kechiradi, Alloh beradi. Alloh berguchidir. Allohdan olish uchun kelganmiz. Bu narsalarni hech qachon esimizdan chiqarmaylik. Alloh taolo menga ham ilmi nofi Alloh nasib qilsin. Alloh amallarimizga ixlos nasib qilsin. Allohni rozi qiladigan amallar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlar orqali bo'ladi. Rasululloh sollallohu har bir sunnatlariga amal qilishimizga Alloh tavfiq bersin. Va oxiri davana alhamdulillahi robbil alamin.